Assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Shunday PUBGga kirsam, qarasam, arenani dabdala qilib tashlashibdi, jigarlar. Manga yoqmadi ekan, dedim, Sanok bosaman deb Sanok bosdim. Qarasam, Sanokka ham kirmayapti. E, dedim, bu unaqasi ketmayapti. O'sha arena qo'ysam, arena shunday kirib ketib qolyapti-yu. E, dedim, bu arena ham kirmayapti-yu, nima bo'lyapti dedim. Shunday kirmoqchi bo'lyapman, kutyapman, kutyapman, kirmaydi. Kutdim, kutdim. Voy, axiri kirdi. Axiri kirdi deb xursand bo'ldim. Xursand bo'lgandan keyin xursand bo'lib turdim. Kirib olsin, keyin aytaman. Shunday kirgandan keyin shunday qarasam, bir narsani to'rttasi yugurib kelyapti. Yedim, bu dushmanlardan ko'rsatyapti. Bu nimasi dedim. Shunday qarasam, оружие orqamda degan оружие olib, o'zimcha endi ketyapman, yorib tashlayman. Shunday ketyapman, qarasam, aldamayman, jigarlar. Pinim cho'chchilyotibdi internetim, to'g'risi pin вообще ko'tarilyotibdi dedim. Nima bo'lyapti dedim. PUBG yaxshi emas bu dedim. Bu ko'rishlaring mumkin. 200 pinda o'ynayapti dedim, bittasi otib qo'ydi. E, dedim, bunaqasi ketmaydi dedim. Hozir sani ko'tingga o't qo'yaman dedim-da. Shunday kelsam, bittasi sherigim otib nima qilyapti, qarasam o't ketuvdi. O'qim o'qim tegmasin o'lib qoldi. Qo'rqoq ekansan dedim. Shunday bu tomondan aylanib endi yuribman, nima bo'larkan, qanaqa bo'larkan deb yuribman. Qarab qo'ydim sheriklarga, otib qo'yishmasin deb. Keyin bu tomonga sekin qaradim. Qarasam, bittasi keyin granata tashlamoqchi bo'luvdi. Men, bilasiz, опыт kuchlimanda, bilasizlar-ku. Keyin aqa-baqa qilib turib shuni qilsam, bittasi yumpiyda kelib qoldi. Keyin onangni bolasi deb otib qo'ydim. Keyin ha dedim, men kuchli o'yinchiman, pro o'yinchiman dedim. Shunday kirib turib endi turibman, kimdir kelarmikin deb qarab kutib turibman. Bitta ikkita o'q otib qo'ydim yolg'ondan. Ye dedim, shunday qarasam, sirpanib ketib qoldi. Bittasi otib qo'ydi, ledniyga ledniyam dedimda. Keyin to'xtab tur, sirpanishni o'chirib olay dedimda. Shunday sirpanishni o'chirdim. Endi baki, hammang baki endi dedim. Omon qolishmaysanlar dedim. Endi sakrab-sakrab ketyapman. Keyin mana shu video almashib qoldi, bilgan bo'lsanglar, chunki videoni o'chirganman. Keyin nari tomondan aylanib nimalar bo'lyapti ekan deb sekin tako deydi-yu. Shunday yurdim. Qarasam, bitta sherigimni berib tashladi. Ye dedim, bu tomonni yana. Shu otdim, buni ham, bu ham o'lib qoldi. Ye dedim. Balki qayerga qochyapsan, qochding-ku deb kuylab borib otib keldim. Bitta fir'avn qanaqadir оружие ni ko'tarib olib, yugurib yuribdi aqa-baqa, ikkilam qilolmayapti bechora. Keyin bitta ikkita o'q otib aqa-baqa. Shunday qarasam, bittasi menga qarab turibdi, kulom qilib. E, dedim, men senga chumomanmi? Keyin otdan otdim, ye dedim, otma, otma aka desam, qo'rqqan o'lib qoldi. Keyin granat tashlagandan keyin granataga o'lib qoldim. Keyin balki dedim, jahlimni chiqarding san dedimda. Shunday ketyapman, ichimda o'ch olaman, o'ch olaman deb ketyapman. Ketyapman, ketyapman. Shunday yetib keldim aqa-baqa. Tepadan bittasini ko'rdim, bitta hit beruvdim, jin P90 ekan. P90 deb berib tashladi dedim. Qo'rqoq ekansan, P90 ko'tarib yuribsan. Mana shu оружие ni qo'shib bekor qildi dedimda, mayli. Hech narsa qilmaydi dedim. Bu tomondan, o'ndan sekin takoy ketyapman. Aqa-baqa. Keyin aqa-baqa ketyapman. Shunga qarasam, bitta jinni sherigini otdim, indamadim. Hamma har qayerga qarayapti, men biroz qayerga qarayapti, otib qo'ydim. Keyin balki dedimda, bitta deb bekinib turdim. Bekinib tursam, bittasi orqadan kelib berib tashlab P90 da dedim. Bo'lmabdi-yu dedim. Bunaqasi ketmaydi dedimda. Ha, biz oldindamiz deb bordim. Qo'rqqanni qalami sinsin dedim orada. Keyin shunday tako yuribman endi aqa-baqa. Xotirjam o'ynash kerakda PUBG o'ynaganda. Bitta AVM turgan ekan, AVM bor ekan, xursand bo'ldim. Bittasi yugurib keldi. Keyin qarasam, bu yerda anavi. Molni kiyimini kiyib olgan, bittasi bekinib turgan ekan. Объём da berib tashladim. Keyin manga ham berib tashlashyapti dedim. Menga berisholmaysanlar dedim, bunaqasi ketmaydiyu dedim. Keyin aqa baqa qaradim, qarasam, internet parod qilyapti, chunki man o'zim ham parod qilib bergan joyim bor edi. Sakrab turib otamasam, pin 90 ekan, ko'rdingizlarmi, yo'qolib qoldi. Demak, bu pin mani ayb nima but ekan deb o'ylamanglar. Bu yerda pin bo'lyapti, pin baland, pin yuqori. Bu yerda anavi fir'avnni kiyib olgan ham qatib qatib yugurib yuribdi. U nima qilmoqchi, bilmayman, bechora kill ham qilolmayapti shekilli. Bu yerdan bitta ikkitasiga ko'rib qoldim, bitta o'qib, bitta hit beruvdim, jini chiqmadiyu. Keyin bolalarni to'xtatib turinglar, u otishmay turinglar, man o'zim yopib yuboraman desam, sherigim bu yerdan aka berdim, berdim, osib tashladim, o'lib qolmanglar dedi. Keyin bunday bekinib turib qarasam, ey, fir'avn kalamush.